Toshkentda O'zbekiston-Germaniya hamkorligining joriy holati va istiqbollariga bag'ishlangan davra suhbati o'tkazildi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti huzuridagi strategik va mintaqalararo tadqiqotlar instituti tomonidan tashkil etilgan tadbirda xalqaro va mahalliy ekspertlar hamda ommaviy axborot vositalari xodimlari ishtirok etdi. Germaniya O'zbekistonning Yevropa ittifoqidagi muhim strategik sheriklaridan biridir. Toshkent Berlin bilan nafaqat siyosiy, iqtisodiy sohalarda, balki Birlashgan Millatlar Tashkiloti, Yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkiloti, Yevropa ittifoqi kabi xalqaro tashkilotlar doirasida global va mintaqaviy masalalar bo'yicha ham hamkorlik qilmoqda. Tomonlar ko'plab masalalarda yakdil qarashlarga ega. Bu xalqaro maydonda samarali hamkorlikka yo'l ochmoqda. Ayni fikrlar Toshkentda bo'lib o'tgan davra suhbatida qayd etilar ekan. Davlatimiz rahbari tomonidan mamlakatimizning yangilangan ichki va tashqi siyosatida amalga oshirilayotgan islohotlar mintaqada tinchlik va barqarorlikni mustahkamlashda muhim o'rin tutayotgani alohida ta'kidlandi. Mazkur yilning yanvar oyida O'zbekiston Respublikasi prezidentining Germaniyaga tashrif yakunlari bo'yicha 8 milliard dollar atrofida shartnomalar imzolangan. Bu investitsion shartnomalar ishlab chiqarish sohasida, farmatsevtika ta'lim sohasida imzolangan shartnomalar hisoblanadi. Qolaversa, bugungi kunda O'zbekistonda 130dan ortiq Germaniyaning yirik korxonalari o'z faoliyatini olib bormoqda. Ular misolida Daimler, Kanzler, Mannni misol keltirib o'tishimiz mumkin. O'zbekiston mashina ishlab chiqaruvchi, ya'ni avtomobil sanoatidagi o'sha dunyodagi 30ga yaqin yetakchi davlatlar hisoblanadi. Bu sohada ham yaqin kelajakda hamkorlikni kengaytirish belgilab olingan. Davra suhbatida shuningdek O'zbekiston bilan Yevropa ittifoqi o'rtasida hamkorlikning joriy holati va istiqbollari haqida ham so'z bordi. Yevropa ittifoqi Markaziy Osiyoda faol tashabbuslarni ilgari surish bilan birga mintaqada iqtisodiy, ma'rifiy, madaniy, gumanitar, investitsiyaviy aloqalarni rivojlantirishga alohida e'tibor qaratmoqda. Bu jarayon Yevropa ittifoqi tomonidan Markaziy Osiyo uchun taklif qilinayotgan yangi strategiya bilan yangi bosqichga chiqishi shubhasiz. O'ylaymanki, bu strategiyalarni amalga oshirishda Markaziy Osiyo yuragi sifatida O'zbekiston muhim rol o'ynaydi. Tadbir davomida O'zbekiston, Germaniya va O'zbekiston Yevropa ittifoqi o'rtasidagi aloqalarni yangi bosqichga ko'tarishga qaratilgan qator taklif va tavsiyalar bildirildi.